uy sharoitida preparatlarsiz qondagi qand miqdorini pasaytirishni yetti xil usul haqida gapirib o'taman bu metodlar deyarli hamma uchun ishlaydi universal metodlar hisoblanadi shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring va siz bu haqida to'liq bilib olasiz ma'lumot tarzida aytib o'tmoqchiman qandli diabetni ikki xil tipi mavjud birinchi sip va ikkinchi sip birinchi tipda qandli diabetni davolashda faqat insulin terapiya ya'ni insulindan foydalangan holda qondagi qand miqdorini nazorat qilib turish mumkin ikkinchi tipda esa insulindan tashqari sog'lom turmush tarziga amal qilib qandli diabetni to'liq davolash imkoniyati mavjud bu haqida to'liq ma'lumotlarni telegram kanalda tashlaganman telegram kanal сsыlкаsini video ostida belgilab qo'yaman qandli diabetdan to'liq davolangan bemorlar haqida ma'lumotni aynan shu telegram kanalda ko'rishingiz mumkin qandli diabetni ikkinchi tepi asosan har xil sabablarga ko'ra kelib chiqadi misol uchun ortiqcha vazn ko'p miqdorda uglevod iste'mol qilish ortiqcha stress aynan shu stress natijasida organizmda ko'p miqdorda vitamin ishlatilganligi hisobiga va vitamin defitsiti hisobiga qandli diabet kelib chiqishi mumkin qaysi vitaminlar eng asosan vitamin d yetishmovchiligi hisobiga va ortiqcha vazn va parallel ravishda ko'p miqdorda uglevod iste'mol qilinishi natijasida qandli diabetning ikkinchi sipi kelib chiqadi bu ikkinchi sipni davolash imkoniyati aynan shu vitamin defitsitlarini tiklagandan keyin va hech qanday vitaminga bo'lgan talab oshmagandan keyin va garmonlar hammasi joyiga kelgandan keyin xuddi shunday qandli diabetning ikkinchi sipi to'liq remissiyaga tushadi hattoki preparatlarsiz ham qandli diabetning ikkinchi sipini aynan shu vitaminlarni to'liq joyiga qo'ygandan keyin to'liq davolash imkoniyati bo'ladi qaysi metodlar yordamida qondag qand miqdorini pasaytirish imkoniyati mavjud birinchi universal metod bu harakat ya'ni jismoniy faollik jismoniy faollik vaqtida siz har bitta hujayralarni insulinga bo'lgan sezuvchanlikni retseptorlarni oshirishni boshlaysiz va har bitta o'sha hujayralarda joylashgan retseptorlar insulinga bo'lgan sezuvchanlik oshgandan keyin qondagi qand miqdorini o'zlashtirilishi ham xuddi shunday oshadi bu metod aynan shu hamma uchun universal metod hisoblanadi qandli diabetni ikkinchi tipida bu retseptorlarni o'lishi va o'sha insulinga bo'lgan sezuvchanligi pasayib ketgani hisobiga qandli diabetni ikkinchi sepi kelib chiqadi birinchi navbatda insulin rezistentnos va bundan keyin xuddi shunday qandli diabetni ikkinchi sepi rivojlanish ehtimoli juda judayam katta bo'ladi aynan shu insulinga bo'lgan sezuvchanlikni qayta tiklash bu harakat ya'ni jismoniy faollikdan keyin kelib chiqadigan holat hisoblanadi har bir ovqat iste'mol qilgan vaqtda qondagi qand miqdorini pasaytirish maqsadida va insulinga bo'lgan sezuvchanlikni oshirish maqsadida inson yoki sport yoki oddiy jismoniy faollik ya'ni yurish mashqini amalga oshiradigan bo'lsa bu o'sha insulinga bo'lgan sezuvchanlikni oshirib qondagi qand miqdorini pasaytirishga sabab bo'ladi qondagi qand miqdorini pasaytiruvchi ikkinchi universal metod bu dieta hisoblanadi ya'ni to'qqizinchi stol dietasi qandli diabetning ikkinchi tipi yoki birinchi sipida ham xuddi shunday uglevod kam saqlovchi mahsulotlar iste'mol qilinishi shart deyarli hamma mahsulotda uglevodlar mavjud lekin uglevod ko'p saqlovchi mahsulotlar bo'ladi bular tez uglevodlar yoki sekin uglevodlar bo'lishi mumkin bunga oddiy misol qilib non yoki shirinliklar yoki oddiy gurunch bo'lishi mumkin yoki mevalar yuqorida sanab o'tilgan mahsulotlarning hammasida ko'p miqdorda uglevod bo'ladi qabulimga kelgan vaqtda qandli diabeti bor insonlarga 9 stolda meva yeyish mumkin emas deb aytadigan bo'lsak ko'pchilikda mana shunaqa savol bo'ladi mevalarni qanday qilib iste'mol qilmaslik mumkin axir bular vitaminlar hisoblanadi qanday qilib mevalarsiz yashash mumkin deb ko'pchilik so'raydi vitaminlar xuddi shu vitaminlar sabzavotlarda yoki go'sht mahsulotlarida bo'ladi yana bir bor eslatib o'taman qandli diabetning ikkinchi tipida mevalar iste'mol qilish mumkin emas siz iste'mol qilib boradigan mevalar tarkibida fruktoza mavjud fruktoza bu glukozaga qaraganda kuchliroq uglevod hisoblanadi bu uglevodni siz iste'mol qilgan vaqtingiz qondagi qand miqdori bir necha marotaba ko'tariladi va buni o'zlashtirishingiz qandli diabeti bor insonlar uchun juda judayam qiyin bo'ladi shuning uchun mevalar iste'mol qilish va non mahsulotlari shirinliklar shirin ichimliklar iste'mol qilish mumkin emas uchinchi universal metod bu ovqat orasida perekuslarsiz uzoq muddat pauzalar bo'lishi ya'ni interval bo'lishi buni oddiy qilib interval ochlikdyd qandli diabetning ikkinchi tipida sutka davomida ko'pi bilan uch mahal ovqatlanish tavsiya qilinadi agar bemorda imkoniyat shunga ko'taradigan bo'lsa va bemorni ahvoli xuddi shunga mos bo'ladigan bo'lsa ikki mahal ovqatlanish ham tavsiya qilinadi ya'ni ovqat orasida qancha ko'p pauza bo'ladigan bo'lsa shuncha kam miqdorda insulin ishlab chiqariladi agar siz ovqat orasida переkuslar qiladigan bo'lsangiz ya'ni biron bir narsa iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz bu sizda o'sha oshqozon osti bezidan bir necha marta insulin ishlab chiqarilishiga sabab bo'ladi buni инсулиновый скаcчhoк deydi ya'ni har bitta ovqat iste'mol qilgan vaqtingiz insulin ko'p miqdorda ishlab chiqarilishi bu o'sha qonga insulinni tarqalishi va hujayralarga insulin retseptorlariga ko'p miqdorda insulin tegishiga sabab bo'ladi bu insulin ko'p miqdorda hujayralar retseptorlariga tegadigan bo'lsa qandli diabetni ikkinchi tipini rivojlanish ehtimoliga sabab bo'ladi shuning uchun qandli diabetning 2-tipida biz insulin miqdorini maksimal ravishda kamaytirishimiz kerak bu esa qonda qand miqdorini o'zlashtirishga yordam beruvchi universal metodlardan biri hisoblanadi 4 universal metod bu olma sirkasi hisoblanadi bu tabiiy mahsulot hisoblanadi olma sirkasi o'sha ozuqalar tarkibiga kiruvchi mahsulotlardan biri hisoblanadi bu olmadan tayyorlangan ya'ni achitib tayyorlangan sirka kislotasi hosil qilgan holatda olma sirkasi tayyorlanadi olma sirkasini har kuni agar sizda hech qanday qarshi ko'rsatma bo'lmasa qarshi ko'rsatma deganda bu oshqozonda hech qanday yazvalar bo'lmasa qizil o'ngachda yoki o'n ikki barmoq chakda hech qanday yaralar bo'lmaydigan bo'lsa bu olma sirkasini bemalol qandli diabeti bor insonlar iste'mol qilishi mumkin bu nafaqat qondagi qand miqdorini pasaytirishga balki ozish jarayoniga ham xuddi shunday ta'sir ko'rsatadi va hazm sistemasini bir necha marotaba yaxshi ishlashga majbur qiladi beshinchi universal metod bu vitamin d hisoblanadi vitamin d defitsiti hisobiga qandli diabetni ikkinchi sipi rivojlanish ehtimoli juda ham katta bo'ladi albatta qandli diabetni ikkinchi sipida ko'pchilikda deyarli hammada desa ham bo'ladi vitamin d miqdori defitsitda qolgan bo'ladi aynan shu vitamin d yetishmovchiligi hisobiga insulinga bo'lgan sezuvchanlik pasayadi va keyinchalik qandli diabetni ikkinchi sipi rivojlanadi bu qandli diabetni ikkinchi sipida agar siz vitamin d beradigan bo'lsangiz bemorga qandli diabetning ikkinchi tipidagi o'sha insulinga bo'lgan sezuvchanlik oshishi va qondagi qand miqdorini pasaytirishi bu isbotlangan deyarli har xil rekomendatsiyalarda hozirgi paytda mavjud metodlardan biri hisoblanadi vitamin d iste'mol qilishdan oldin albatta analiz topshirib ko'rish kerak vitamin d qay darajada pasayib ketgan va o'sha pastligidan kelib chiqqan holatda vitamin d dozasi va qancha miqdorda qancha vaqt davomida iste'mol qilish aniq bo'ladi va shunga qarab turib qandli diabetni ikkinchi sepa davolash chorasi ham aniq bo'ladi qondagi qand miqdorini pasaytiruvchi oltinchi universal metod birinchi metod bilan chambarchas bog'liqlik joyi bor oltinchi metod bu mushak massasini ko'paytirish agar sizda mushak massasi qancha ko'p bo'ladigan bo'lsa sizda qondagi qand miqdorini o'zlashtirish shuncha oson bo'ladi nega bunday inson organizmida qandni o'zlashtiradigan eng asosiy organ bu mushaklar hisoblanadi agar mushak bo'lmasa bemor ozg'in bo'lsa va semiz bo'lsa va hech qanday мышеniy massa rivojlanmagan bo'lsa bemorda qondag qand miqdorini o'zlashtirish deyarli imkoniyati yo'q bo'ladi bu bemorga insulinni litrlab beradigan bo'lsangiz ham xuddi shunday qondagi qand miqdori o'zlashtirishsiz qolib ketadi ya'ni baland bo'lib qolib ketadi bunga asosiy sabab aynan shu mushak qavat rivojlanmaganligi hisobiga bu qandli diabetni ikkinchi tipi juda ham katta rivojlanishga sabab bo'ladi Bunda bemorga hech qaysi preparatlar ham ta'sir qilmaydi va bemorda har doim qondagi qand miqdori juda ham baland bo'lib turadi aynan shuning uchun ham sport va kerak bo'ladigan bo'lsa gormonal preparatlar yordamida bemorda mushak qavatini tiklash hisoblanadi agar siz mushak massasini normaga qaytaradigan bo'lsangiz va bemorda qondagi qand miqdori xuddi shunday normaga qaytadigan bo'lsa bu tabiiy holat hisoblanadi va bemorga hech qanday preparatlarsiz ham qonda qand miqdorini o'zlashtirishga ruxsat beriladi yuqorida sanab o'tilgan olti xil metodni deyarli uy sharoitida hamma bajarish imkoniyatiga ega bu imkoniyatni agar siz bajarib to'liq qonda qand miqdorini nazorat qilishga imkoniyatga ega bo'lgan bo'lsangiz albatta izohlarda yozib qoldiring chunki bu boshqa insonlar uchun ham qiziq bo'ladi agar sizga video foydali bo'lgan bo'lsa albatta layk like, qo'yishni unutmang savollar so, bo'ladigan bo'lsa yana qanday qiziqtirgan mavzularda video olishimizga qiziqadigan bo'lsangiz albatta izohlarda yozib qoldiring keyingi video aynan shu haqida bo'ladi sog' bo'ling